Salam dostlar. Departal dasturiy ta'minotni o'rganishda davom etamiz. Bugungi darsimiz mavzusi Smatic 7200 SP yetishkasini o'rganamiz va buni modeli Supo 1510 SP Pen bilan tanishamiz va ichiga programma yozamiz. Demak, rejamiz birinchi o'rinda Supo 1510 bilan tanishamiz. Undan keyin modullarni ko'rsatib o'taman va modullarni yig'amiz, hardwareni yuklaymiz va temperatura datchigim bor, keyin zaryadchigim ham bor, zaryad qilib bir tekshirib ko'ramiz, faqat PLC qismini xolos. HMI'ga ulamaymiz, keyingi darslarda HMI'ga ulashdan bir ko'rsatib o'tamiz. Birinchi o'rinda ular bilan tanishtirib o'taman. Xo'p. Demak, kamerani yoqib oldim. Hozir men aytayotgan modulim, ya'ni yetishkam, mana yetishka 200 SP SPO 1510 SP bir bittalik, mana bitta porti bor. A qo'shimcha mana bunaqa modul qo'yganmiz. O'zi aslida bu bo'lmaydi. Sitovoy modul yana qo'shilgan, kak switch sifatida ishlatilish uchun va qo'shimcha tortish uchun ishlatiladi. O'zida komplektida bunaqa fleshkasi bo'lmaydi. Bunga fleshka qo'yish kerak, chunki bu kak PLC SPO bo'lib ishlaydi. Mana bu danniklari ko'rishimiz mumkin. Modeling Germaniyada ishlab chiqilgan ekan. Zakaz nomerlari va qana bog'lanishli degan yetishkalari. Bu oddiy dimrekiga o'tiradi. Mana bu yerni bosqich hisobiga chiqarib olsak bo'ladi. Hozir joylashtirishni boshlayman. Bir boshdan. Birinchi o'rinda mana kontrollerimizni joylashtiryapman. Mana. E'tibor beringlar. Mana bu yer bosilsa qo'yib yuboradi, olsak bo'ladi. Hozir mana bunga joylashtirdim. Xo'p, yana nima kerak bunga? Bunga SD kart kerak. Ya'ni memory card kerak. Mana memory card. Ko'rishimiz mumkin. Bu ham toza Siemens'niki. Chunki boshqasiga tushmaydi. Mana. Simatic memory card 24 MB'li. Yaqaroq ko'rinadi mana. 24 MB'li Simatic memory card. Buni joylashtiramiz. Mana bitta joylashtirish o'rni bor. O'sha bo'yicha joylashtirish kerak. Mana bu yer bu tomonda bo'ladi. Mana o'sasa shunday qoladi. Undan so'ng hop, undan so'ng modullarga o'tamiz. Mana birinchi modulimiz mana analog input modulimiz. Ko'rishingiz mumkin. Smatic S7 analog input bazaviy modul bu Xitoydiki. Bu garyatka zamina qiladigan kontroller. Bu nima degani? Navoda ishdan chiqib qolsa bemalol modulni almashtirmas, modulni sistemani o'chirmasdan shuni almashtirib olsa bo'ladi. Shuning uchun garyatka zamina qilsa bo'ladi degan narsani aytiladi bunga. Mana bu nima ko'rsatib o'taman. Birinchi buni o'zini joylaylik. Joylash uchun mana bu yerda bosiladigan joy bor, mana e'tibor beringlar. Mana. Shuni dimrekka o'tkazamiz. Dimrekka bunday o'tkazamiz. Tiqib tushadi. Undan so'ng mana bunday itarish kerak. Mana tiqib tushadi, ovoz chiqdi. AI modulimiz. Keyingisi AO modulimiz mana. Yaxshiroq ko'rsataman. Mana AO to'rttalik kuchlanish va to'kish chiqaradi. Buni ham bu tomondagini ko'rsatamiz. Modeling Germaniyada ishlab chiqarilgan ekan. Buni ham joylashtiramiz. Xuddi o'shanday mana. Tushadi va so'ng
tərəf qoşmuş gəlir. Kristetin yanına sticker yoxdur. Ondan ki, D modulumuz, ana mən stickerim abi, məşi, ana bu yerə yerləşədi. Bunu göstərdim tamam. Ana. Hop. Ondan son D modulumuz, D-imiz. Ana bunu da göstərməz. Fox store-da olacaq kerak yozgida. Ana. Simmiz ki bu ham. D modulumuz, modelin Germaniyada ishlab chiqarilgan. Ko'rishimiz mumkin. Set tipiga kiruvchi 16 talik modulimiz. Bu ham xuddi shunaqa joylashadi. Mana. Nimaga bunisi katta deb o'ylayapsizlar? O'ylagan savol bo'lishi mumkin. Chunki bu yerda 16 talik bo'lganligi uchun hammaga sig'maydi. Shuning uchun bunday katta taraka obvezatingizni shunaqa qilish kerak. Bo'lmasa mana buni o'zi o'rniga ham tushmaydi bu. Mana buni ham bitiramiz. Tushdi bu ham, bu ham tayyor. Undan keyingi modulimiz Do modulimiz mana. Do 16 talik 24 voltga ishlaydi. Va bu modelning Germaniya bu ham ko'rishimiz mumkin. Buni ham joylashtiramiz. Mana. Tayyor. Keyin so'ngisi esa mana yopadigan qismi bo'ladi. Mana buni ham ko'ring. Mana shu obshi mana bu liniyani yopish kerak, shuning uchun mana bunga qo'yiladi mana. Buni ham joylashtiramiz. Mana. Bu ham joylashdi. Mana hozirgi holatda tayyor bo'ldi. Xo'p, aytgandek, buni garyachiy zamina qilsa bo'ladi. Bu nima degani? Mana bir agar mana bu modulda biror defekt bo'lsa, mana ikkilonni bosadigan joyi bor. Mana bu tomonda ham mana bosadigan joyi bor va bu tomonda ham bemalol shuni bosib turib sug'ursalar ham bo'ladi. Mana o'rni almashtirsa bo'ladi shu holatda va yaxshi olib ketib bitta qo'ysalaring ishlab chiqarishga zarar yetkazmasdan agar navoda blokirovkalar yo'q bo'lsa bemalol davom ettirsa bo'ladi. Xo'p, undan keyin nima o'ylaymiz? Albatta pitanga. Mana menda 24 volt bor. 24 volt to'layman. Hop. Mana. Bu yerni bosib tushiramiz. Bu yerda qizili, menda oq. Oq qorasi plus. Mana shunday suqib qo'yamiz. Bossak tushadi. Bu tomoniga ham bosib tushadi. Endi mana plus uladik. Undan so'ng bu yerdan modullarga pitanga berishim kerak. Mana modullarda qizil, ko'k, qizil, ko'k pitanyasi bor. Xuddi mana shunga o'xshab va mana bu yerdan olishim kerak bu pitanyani. Ya'ni 24 volt berishim kerak tashqi pitanya uchun. Buni qilish uchun mana bunaqa qo'yganman. Qulay bo'lishligi uchun mana bu yerga ulayman plusni. Mana ulandi. Hop, bir boshdan plus tashlab chiqamiz. Birinchi A ga. Keyingi AU modulimizga D-imizga D-imizga ham tashladik mana. Albatta toza qisish kerak mana. Plusni tashlab oldik. Plus bir tane anı. Yani de minus taşıyımız. Bizde minus kök.
Bu yerden başlayayım ben. İkinciye. Geçiş muhtemelen. Her bir modelde işte PTN'in kursat dediği indikatörsü bu. Oxirgi ulamay turaman, misol ko'rsatish uchun. Hozir 20 tur bo'lib bitani beraman. Tayyor bo'ldi. Set tomoni, mana bu yerda setim bor. Mana bu yerga o'zimni lokalni set ulayman, bog'layman. Bunaqa setovoy kabelim bor. Lokalni set ulaymiz. Setimiz tayyor. Hop, mana bu yerda mana buni ham yoqadigan bor. Run, stop va mreset bor. Bunda ham yaqinroq ko'rsatish mumkin. Mana ko'rindi deb o'ylayman. Mana bu yerda har birta power bor. Bittani borligi haqida svet yonadi. Endi pitani beramiz 24 volt. Pitani berdim. E'tibor beringlar. Mana sistemni pitani hammasida yondi. Mana yonib turibdi. Ichida proyekt bo'lganligi uchun mana bular lipillamay to'xtadi. Oxirgisidan uzib ko'ramiz. Mana hammasida pitanya bor. Bu ichki pitanya, a bu esa tashqi pitanyani ham ulaymiz. Bu nimaga kerak? Tashqi priborlarga berish uchun ishlatiladi ko'proq bir-biriga permichka qilingan pitanya va mana har bittasida svetomot turibdi. Pitanya borligi haqida system power bor edi-yu, PM bor va PS bor. Power supply, power system bor. Power system va power modul bor. Modulni pitaniyasi alohida bo'lgan, haligi kontrollerlarimizda ham bundan xuddi shunday. A bu esa sistemani pitaniya bor yo'qligini ko'rsatadi. Hop, endi navbat tayyor bo'ldi kontrollerimiz. AI modulga buni kamerani o'chirib turaman. Hop, endi AI modulni datchik ulaymiz. Ulashdan oldin birinchi o'rinda hardware'ni hozir qilamiz. Mana yangi proyekt ochish uchun tayyorlab qo'yganman. Create qilamiz. Yangi proyekt ochamiz va setdan detect qilib turib, o'sha hardware'ni ruchnoy kiritmasdan avtomatik oladigan, avtomatik o'zi hardware'ni hosil qiladigan qilib turib, yangi proyekt ochaman. Mana open proyekt qilamiz. Va add new device qilamiz. Bu yerdan mana yetishgan topamiz. Yetishgan bizga 7200 SP CPU. Mana SP CPUni topamiz va bu yerdan o'zi tanlaydiganini bosamiz. Hop. Buni qilishimizga sabab, agar bitta-bitta qo'shib qilsa ham bo'ladi, lekin hozir frameworkni versiyalari ko'payib ketgan. Har qanday to'g'ridan to'g'ri bilmasligingiz mumkin qaysi versiyada turganligini buni. Shuning uchun muammo bo'lmasligi uchun detect qilib qo'shaman ko'proq mana detectni bosamiz va setdan bu qanday yetishganimizni topib olamiz, mana izlatamiz. Mana chiqdi. SOPO 1510 PEN 7 patsetkada 7 IP adresda turibdi va detectni bosaman. Okay. Avtomatikga qo'shib oldi. Mana xuddi birinchida 8 talik AIMiz turibdi, AUMiz, DIMiz, DOMiz va server modul og'irda o'sha yopiladigan modul turibdi. Endi hop IPsini ko'ramiz. Bu ham chiqdi, mana polni o'chirib oldim.
Bu traversin. Mana bu ham o'chirdim va finish qildim. Mana bu yerdan subnet qo'shib oldim bitta. Kelajakda ishlataman. Shuning uchun endi ko'ramiz. Hamma yo'g'ini Protect Security. Mana access level full turdi. Communication kerak emas, bu ham kerak emas. Hozir mana qo'shib oldik. Tayyor. Endi modullar nastroyka qilamiz. Faqat ayni, chunki hozir ayni birinchi ayni bog'layman. Mana kiraman ichiga. Mana IoTech prints yozaman. I0 yozdim. Bunga zadachka orqali jo'natib qo'yamiz. Ikkinchisiga TI 1 yozdim. Bu temperaturani o'layman. Yoki TI metran. Metran degan naqam bor. Temperatura datchigim. Metran. Metron bo'lsa kerak. Adashmasam. Metran ekan, to'g'ri yozibman. Ikkinchisiga metran yozdim. Okey. Bo'ldi. Buni hosil qilib oldim. Endi modulni nastroykasini to'g'irlash kerak. Kiramiz. Mana. Mana bu yerda input bor, yoki mana bu yerda общий bor. Общий 424 ta turibdi. Yo'q, bizga 2 talik bog'lanish kerak. To'g'ri, bunga tegmaymiz. Mana 2 talik bo'ldi. Bu yerda hammasi ikkitalik from template qildi. Xohlasak manual qilib qo'ysak ham bo'ladi, lekin biz polni hammasini ikkitalikka o'tkazib oldik. Mana birochni ko'ramiz, hammasi ikkitalik bog'lanishda turibdi, ya'ni bu ikkitalik nima degani? Bu passiv datchik, ya'ni sistemadan o'zi pitani oladi degani. Agar 4 talik bo'lsa, aktiv datchik bo'ladi, pitani tashqaridan oladi sistemaga. Sistema bu datchikimizga pitani bermaydi. Shuning uchun aktiv passivga 4 talik, ikkitalikka ajratiladi. Hop, endi bo'ldi. Bu tayyor. Programmani yuklash kompilyatsiya qiladi, yuklashdan oldim. HPS bo'lsa, mana bitta ko'rsatadi. HPS yo'q bo'lsa, normal turaveradi. Mana hozir tayyor bo'ldi, lekin logika tuzganim yo'q. Burula, mayli, logikani tuzib olamiz. MinoB deb birinchi funksional blok ochamiz. Hamma temperaturani qabul qiladigan IE blok deb ochdik. Okey deb bosamiz. Lat tilda qoldi. Bu hech kimga yangilik bo'lmasa kerak. Hop, endi inoutga temperatura deb yozaman. Temperatura. Okey. Kengaytmasi real bo'ladi. Okey, kengisi A0 AI0 asosiy PV qilib qo'yaman. Bu narigini ko'rsatishi. Xo'p, undan so'ng bular tayyor. Endi shkalaga qo'yamiz. Shkala blokni Muhammadda yozamiz va yozsak mana shkalaga aylantirish chiqadi. Mana A-ga birinchi o'rinda A0 deb qo'yamiz, zadavat qilganimizni. Bu yerga bipolarga 0 qo'yamiz. 0 dan shkalani 100 gacha qilib oldik. Tayyor. Retilga tempga qo'yib qo'yamiz. Ret deb yozib kengaytmas integer bo'ladimi? Va anodimiz tayyor bo'lgan. Mana buni qo'yamiz. Bu blogimiz tayyor. Endi ikkinchi yana bitta qo'shamiz shunga. Bu buyruq beradigan, buyruq deb yozib qo'yib, zadachikdan buyruq beramiz. Ana. Keyingisi temperatura. Temperatura. Bunga ham shkala qo'yamiz. Shkala X qo'yamiz. Shkalaga aylantiradigan. Hop.
Bunikiga temperaturani o'zi, mana metrani yozdik, shkalani keyin yozamiz. Hozir mayda yozmayapti. Aqtinchaga yozib turaverik. 0 dan 100 gacha qilamiz, lekin aslida 0 dan 100 gacha emas, ko'rsatib o'taman. Buni shkalasi minus 50 dan minus 50 dan adashmasam 100 gacha bo'lish kerak. Minus 50 dan 150 gacha ekan. Hozir buni ko'rsataman. Yozib qo'yay. 150 gacha. Temperaturani qo'yamiz. Tempdagi kengaytiramiz, uni qo'yib qo'yamiz. Mana bo'ldi. Endi shu joyda to'xtatamiz. Bitta ko'rsatib o'tay, keyin yuklayman. Mana. Mana e'tibor beringlar. Metran diapazon minus 50 dan 150 gacha 4.20 da. Bu avtomatik 4.20 ga aylantirib beradi. Ochyapman. Ichida tabletkasi bor. Tabletka deyishadi buni. Ya'ni o'zgartirgichi bor. Endi yangilik bo'lgani uchun mana. Mana bu o'zgartirgich. Aslida bu PT100. Xo'p, yana qaytarib joyiga qaytaraman. Mana. Xo'p. Bo'ldi. Endi zadatchigimni ham ko'rsatib o'taman. Hozir. Mana zadatchigimiz oddiy Makal R kalibrovka TUKA. Ko'rishingiz mumkin. Mana orqasi. Faqat 4.20 o'zgartirib beradi. Buni ishlataman men hozir. Birinchi o'rinda zadatchikni ishlataman, keyin temperaturani o'layman. Xo'p. Endi buni chiqib ketamiz. Qanaqa ulanadi? Modulga qanaqa ulanadi? Buni ko'rsataman sizlarga. Mana analog output, mana analog input modulimiz. Mana bunaqa data sheeti bor. Mana ulanishini ko'ringlar. Bu 8 talik, mana 4 tasi bu tomonda, 4 tasi bu tomonda. Qanday ulanadi? Birdan plus ulanadi, bunga minus ulanadi. Ya'ni 1 ga plus, bunga minus ulanadi. Hozir ulab ko'rsataman buni ham. Modulimizda xuddi shunaqa markirovka turibdi. Mana bu yog'i va bu tomoni, bu tomoniga to'kuchi, bu tomoniga to'kuchning ikkinchi qismi ulanadi, ikkinchi kabel. Xuddi shunaqa ulab, hozir bir voltdan ko'rsatib beraman. Bu 2 talik ulanish, pastda mana 4 ta yo'nalish ham bor, ya'ni aktiv datchik bo'lsa, mana ulanish ham mavjud. Lekin men hozir mana qatni ishlataman va ko'rsatib o'taman sizlarga. Xo'p. Kamerani yoqamiz. Kamerani yoqaman. Endi mana e'tibor beringlar. Bu yerda mana, mana bu yerda mana birinchi oyog'i va volt turgan oxirgisi. Shu birinchisi bilan mana bu metta sanab kelsak, 5-inchisiga ulashim kerak. Mana ko'k to'layapman. Hop. Va buni o'layapman. Hop. Tayyor. Endi mana bu yerda buni ham ko'rsatib o'tmay. Mana. Mana bu yerdan ulayman. Bu yerda mana I0, ya'ni 0-inchi kanal, birinchi kanal bu tomonda. Biz hozir bu tomon bilan bu tomonni ishlatamiz. Bunda bu yerda mabasi bizga zadatchikdan zadat qilingan joyimizni bildiradi. Bu I1 esa temperaturani ko'rsatadi bizda. Hop, buni pastga olib qo'yamiz va yana kameramiz yo'qman. Mana uladim, e'tibor beringlar, bu. Endi zadatchikda mana bu nushkasi bor. Nushkasi bor. Mana ko'kini ko'kka va qizilni unga o'layman. Mana
Ulanım. Az gene bunu kısaltıramız indi. Görünüş için iki desem. Bana çekiyi onlamam. Ve programı yüklemedim. Bitti. Kampıya saklamız hatalı bir sekurs atadı. Yani burada hatalı çıkmadı ve yükleyemiz. P1'de tele geldim. Şundan izleyemiz. Yani çıkıp geldi. Yetkilik var ya. IP'de durdu. Yani uçup kaydettim yanlış gerek. Yani uç yaptı. Sarık sivit yandı. Ve kaydettim yok sen mi? Deyip soru gerek bizden. Az onu yem kursu tamam. Yani start modul dedim. Yaptı. Ha yok yapmadı. Yani sarıdan yaşlı kalıp göttü. Şimdi bunu yem online kılalımız. Geçenliğe bozsak olay olup götürdü. Hop neyi korsatmadı? Çünkü biz funksiyonel bloğumuzu main'e yani başta işledikten joy'a taşımadık. Anlak taşıyımız. Allah da double blog açardı. Ve yine bitti yüklü oranımız. Bunu test buladı. Ve A blog içeri kiramız. Yine aç geçenliğe takalımız. Mana hozir ikkalasi ham ulovsiz turibdi. Endi e'tibor berasizlar. Ozgina suraman. Kamera ozgina ko'taraman. Bu hozir muhim emas, muhimi nariga. Hop. Buni bu tomonga surar ekanmiz. Yoqaman, zadat chiqdi. Mana yoktum. Bana X durdu. X. Etbo benimle 25 çıkıp aldı. 0 götürüzeceğimiz. Bana 4 mAh. 0 korsatı yaptı. 4 mAh korsatı verdim zaten çıktı. İşte yani. Etbo benimle. Eğer bana X durdu. X bu. Pasif rejimde işler. Yani sistemden bir tane yaptı. Eğer bana bir pair orkalı X'de in kısam. Bu zadatçikimizi özü bir tane verir. Bana in halatı ötküsem işlemezse gerek. Yani etibar verirler. 0'ya oturup kol. Hatalı kursatı yaptı. Bana loop çıkıp oldu. Yine bitti. X'de basalımız. 4 mAh kursatı yaptı. Bizde 0 durdu. Şimdi sekin kurtarama. Bana. Sekin kurtaramız. 8 mAh'de 25%. 12 mAh'de 50%. 16 mAh'de 75% korsatı yaptı. Zaten çıkar kaldım. Yani 100 verdik. 100 verdik. Yani 100% korsatı. 20.651. Paslatanımız. Yani 12 mAh'ı verip koydum. Bu tura versin. Yani yanına hop koyup. Tura versin bu. Hop. Yani zaten çıkar kaldı. Bir buna zaten kıldık. Şimdi ne var? Bana. Temperatura datchigiga keldi. Ko'kni birinchisiga ulaymiz. Mana bu yerga. Aytganimdek. Mana bu yerga ulaymiz, birinchi oyoqqa, chunki bizda bu. Mana bu yerga ulaymiz. Xonaning temperaturasini ko'rsatish kerak. Ve kızıldım. Bunu da onu yollayalımız. Bana etbo haberler işe düştü. İşle yaptı. 25'e 9. Yani 26 gradsayken hazır ki xona temperaturası. Bana datçikimiz. Üşüp dursam kütleliş gerek. Bana datçikimiz. Üşüp dursam kütleliş gerek. Üşüp durdum. Sezgirce oyunu. Etbo haberin kütleli yaptı. Çünkü 36 gradsı. Odam temperaturası o'shingisi sekin ko'tarilib chiqish kerak. Mana 27 gradus. Demak, chotki ham sezgirligi yaxshi ishlayapti. Mana qaytarib joyiga qo'yib qo'ydim. Lekin yana 26 gradusga qaytib tushib oladi. Xo'p, ayda muammo yo'q, ayimiz ishlayapti. Endi navbat AUG'ga.
AO qanday bo'ladi? AO qanday bo'ladi? AO'ni endi anshikaga qo'yishimiz kerak. Hozir programma tomonga o'tamiz. Kamerani o'chiraman. Hop, AO'ni tayinlaymiz. Bu yerga yana bitta qo'yamiz. Bu yerdan anshikal degan blokni qo'yamiz. Mana anshikal qo'ydik. Ritual deb uni qo'yaveramiz. Anshikalni bu joyiga, mana bu joyiga uni qo'yaman. Shkala 100 gacha 0 dan 0 qo'ydim mana. Bu anshikal endi bu yerga out kelsa esa fizikaga tushgan bo'lishim kerak. Fizikaga tushgan qayerda? Mana bu yerda kiramiz. Offline holatga o'tkazamiz. Mana AO modulimiz ichiga kirib turib nastroykasini ko'rib qo'yamiz bir. Mana current output 420 mA berar ekan. Hech qanday o'zgartirish yo'q. Vaqtmanki qo'shib qo'yamiz. Out yozib qo'yaman. Out A0. Endi bu blokka kirib turib, xuddi shu narsani mana bu yerga yozib qo'yishim kerak. Out deb mana bo'ldi. Endi buni tekshirishimiz kerak. Hop, qanday tekshiriladi? Yana manualini ko'rib o'tamiz. Hop, bu A2niki, mana A2nikini tortib qo'yganman. Mana A2niki Qn va Qn-1 bo'lar ekan. Mana bunaqa holatda turadi terminalida. Mana Qn Q0 ga mana bu to'g'ri kelishi kerak. Bunga Q1 ga mana bu to'g'ri kelishi kerak. Ya'ni ikkalasiga testerda o'tirib tekshirib olsak bo'ladi. Hozir testerimni olaman men. 1 minut. Hop, bu qanaqa o'lchashni ko'rib oldik. Endi birinchi o'rinda yuklaymiz. Bir mana hozir yuklangan, yuklamagan holda turibdi. Yozganimizni yuklab olamiz va testida tekshirib ko'ramiz. Ana danny moment 50% signal chiqyapti. Hozir kamerani yoqib tekshiramiz. Kamerani yoqdim. Hop. Kamerani yoqdim. Mana hozir 50% signal ko'rsatish kerak bizga, ya'ni 12 mA mana bu yoqdan berib turibmiz. Ya'ni 12 mA testida ko'rsatish kerak mana testini. Bu yerga qo'yaman. Hammaga ko'rinyapti degan umiddaman. Svetni yoqmoqchi. Ha, foydasi yo'q ekan o'zi shu holatda ko'rinar ekan. Hop. Qaysi oyog'iga? Mana bu yerdan ko'rsatib o'taman. Yana bir bora. Mana. Hozir Q0 ga berdik. 1 bilan 5 ga 5 oyog'i orqali testerda ko'rib milliamperni, ya'ni to'kishni o'lchashim kerak mana. Bu mana birinchisiga qorani qo'ydim, ikkinchisiga qizilni qo'ydim. Mana 11.98, ya'ni 12 milliamper beryapti. Zadovat qilib ko'ramiz. 1 minut o kabel xalaqit qilyapti. Hop, mana bu yerdan zadovat qilyapman. 16 mA berdim. Mana 15.99 ko'rsatyapti. 20 mA berdim. Mana 19.99, ya'ni 20 mA beryapti. Pastga tushiramiz. 12 mA beryapti. Sistemadan 8 mA berdim. Bu ham 7.9 aniq o'ta yuqori bu testerimizda. Va 4 mA berdim. Mana 398 ko'rsatyapti. Sistemada ham 0 ga o'tirdi. Hop. Bo'ldi. AO'da muammo yo'q. AO nimaga ishlatiladi? Testda olib qo'yaman. AO'miz o'sha regulyatorlar ishlatishda, ya'ni klapanlar ochib yopishda, regulyatsiya klapanlar bo'lsa boshqariladigan o'shlarda AO'ni ishlatsak bo'ladi. Hop, AO muammo yo'q. O, tushunarli bo'ldi. Keyingi modulimiz bu DI. Hop, DI qanday ulanadi? DI modulimiz mana bu yer. Mana bu turibdi.
bunu hem tipi olarak koyuyoruz. Biz ki halat kalmasın diye bu tamamını taşıp koyup hemen. O çeylik. Bana bu modulumuz. Hop. Kameramı uçuramız. Bu kadar tanış olamız. Yine manualını kuramız. İnternet orkalı. Bana DI modulumuz. Kendi yollanadı. Bana DI modulumuz manualı. Birtelik connection. Plus aylanıp kırış gerek. Yani kaysa oyağı gibi olsun. Plus kırış gerek. Birinci oyağını işletemem. Birinci oyağını işletemem. Hop. Start deb nomlayman birinchi oyog'ini. Bu yerga kiramiz va hardware kirib turib, offline turib, birinchi oyog'ini ishlataman deyapman. Mana IoT ga kirib turib, mana birinchi oyog'i. Start deb yozdim. Va bu yerga qo'shaman. Mana DI. Bu yerga ham tek qo'shaman, bul ko'rinishdagi tek. Run deyip yazdım. Bull kengeytmesi tipi. Hop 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 bana açık kentek ve bak bu yerge start yazdım. Bu yerge ise running yazdım. Yani signal ise running makasını görsünüz gerek. Yükleyim ben. Yükleydik. Load. Online load yükleyemiz. Ve yine kameran yok ama. Bana kameran yoktu. Hop. Şimdi Edward biramız. Bana o şey primiçkamız. Bunun plus giriş gelirdi yaptı. Birinci ayağını işletip ben. Bu yerde birinci, yani nolüncü ayağı doğru gelirdi. 0-chi oyoq mana bo'ladi bunda. Mana qo'ydim. Endi birorta plusda ulab ko'rsatishim kerak. Mana bu yerda qizil knopkamiz bizda plus, mana qizil kabellarimiz knopka deb uzr adashdim. Mana bu yerda mana ochiq joyiga tekkizaman. Modulda ham mana bu yonish kerak 0-chi oyog'i. Mana birinchi sistemadan ko'ramiz, keyin modulda ko'ramiz. Mana yondi, sistemada ham yondi, modulda ham yondi. Yaqinlashib ko'rsatib ham qo'yishim mumkin. Ana o'chdi. Ha, yoqyapti. Yondi. O'chdi, yondi. Mana run, start, stop rejimiga o'tyapti. Xo'p. Bu ham tushunarli. Ochib turaversin. Mana olib qo'yaman. Xo'p, kamerani tepaga ko'taramiz. Endi buni ham shu holatda ishlatsak bo'laveradi. Hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingisi dev modulimiz. Dev modulimizni ko'ramiz. Hop, mana. Mana dev modulimiz. Kamerani ishlatib turaman. Mana dev modulimiz qanday bo'ladi? E'tibor beringlar. Mana dev modulimiz birorta reli ulab ko'rsatishim kerak sizlarga hozir ishlash uchun. Reli ulamaymanda. Shu bu tomon testni qo'yib, tomoniga testr orqali ko'rsatib qo'ya qolaman. Xo'p. Mana minus ichkaridan plus chiqadi. Testda ko'rsak bo'ladi. Xo'p. Bu yerga yozamiz. Do. Yana hardware'ni o'zgartirishimiz kerak. Hardware'ga kiramiz, go offline qilamiz va birorta tagini yozamiz. Mana Q8 birinchidan boshlayapmiz yana. Pump deb yozamiz, nasos. Nasos. Pump deb yozdim. Va bu yerdan birorta M0.ga marker yozamiz. Pusk diye bas koydum. Pusk. Bu
yerga esa pump deb yozib qo'yamiz chiqishda. Tayyor, yuklaymiz. Yuklaymiz. Load. Yuklandi. Hop. Mana hech narsa yo'q. Testda tekshiraman. Voltga qo'yib, albatta. Testirim. Voltga qo'yib oldik. Kattalashtiramiz. Volt. Demak, qanday ulanadi? Minus va plus tekizishimiz kerak. Birinchi kanalda. Mana. Mana bu yerda o'zini sveti ham yonish kerak, buni ham sveti. Hozir. Hozirdan nima aytdim, tekshirib ko'ramiz. Bormi yo'qmi? O'z joyida. E'tibor beringlar, mana. Buni dash suqib qo'ydim. Mana 7 volt chiqib turibdi. 7 voltga hech qaysi relay ishlamaydi. Endi markerni orqali, markerimiz orqali bekka signal berib ko'raman. 1. E'tibor beringlar, yondi mana, yondi. O'chirib yana qaytadan ko'rsatib qo'yay. O'chirdim, o'chdi. Va yoqyapman. Yondi mana, bor hozir signal. Mana e'tibor beringlar, 7 volt ko'rsatyapti. Mana endi mana 23.6. Ya'ni 24 volt ko'rsatyapti. Mana 23.6, 24 volt ko'rsatyapti. Demak, natija bor. Ishlayapti modulimiz. O'chirib qo'yaman. Of. Testimizda ko'rsatdi, muammo yo'q. Mana. Nima savol bo'lsa, bemalol kommentariyada qoldirishlaring mumkin. Qo'ldan kelguncha imkon boricha javob berishga harakat qilaman. Buni o'zimizga olib kelyapmiz, bitta joyga ishga qo'yamiz. Shuning uchun o'rganish uchun, o'zimga ham opti bo'lish uchun o'rganib sizlarga ulashdim. Agar yoqqan bo'lsa, qo'llab-quvvatlab turasizlar kanalimizni. Xudo xolasa, keyingi darsda o'sha 1200lik yoki 1.5 minglik panelim bor. Panelga yoki stansiyaga bog'lab mana shu qo'yib ko'rsatgan narsalarimizni chiqarib ko'ramiz. İnşallah nasip olsa ikinci derslerde kurkunca sağ olunlar. Etibarlayın için katta rahmet.